Otangni videoga Olyapsiz-ku, oldimi? man bilmaymanmi. Chiqar. Videoga olmasin mani. Videoni chiqarsin. Videoga olma, Bobur. Bering pulimni, bundoq qilmang, bering 5000 ni. Men beraman. Bering. Gapirma. Endi to'xta. Bering 5000imni. Endi to'xta. Adham aka, siz kelayotir qancha tashlab ketding? Tashlab kelding. 5000 pul edi. 5000. Mani pulim-ku 5000. Hop, mana aytsin, o'zi aytsin. Adham aka, Xudodan 5400 qo'rqmaysiz. pul bor edi. Botaman, Bor kechqurun olgan bo'lsa 200 olgan bo'lsa. Mani pulim-ku, mani asrab yuruvdim. Nima videoga olyapsiz? Qaydan olgansan o'sha Nima 5300 videoga ni? olyapsiz? Qaydan olgansan 5300 ni? Bering pulimni. Sen- Asrab yurganman, bering. Nima videoga olyapsiz? Seni o'g'lingni, senga Nima videoga olyapsiz? Seni o'g'lingni hozir imosini sarant qilib oldim, o'g'lingga ketadi bu videolar. Bering, bering. Onangni qanday ish qilib yurganini bilib olgin. Qarab gapiring. Bolamga bir nima bo'lsa, man sizni qo'ymayman. Men jo'nataman o'g'lingga, sen ko'rasan. Bering. Bolamga nima jo'natadi? O'g'ling onasi, o'g'ling onasi shunaqa amlik qilib yurganini bilsin, birovlarni pasportini olganini bilsin. Aho. Ber. Ber. No, ber. Adam ketayotganda eshik tashlab ketib 5000 ham bor Man o'sha pulim, Rustam aka, mani pulim mana shu. Bunday qilmang, mani rizqim ko'p. Kimni puli? Ikkovimiz Mani ishlagan pulim. pulni menga qara. Sen cho'ntagingda turibdi. 5400. Aytding shu kuni, aytding 5000 pulim bor edi. O'zi ham aytdi. Men 5400 so'm kvartirani pulim bor. Yana bilat meni urib pulni olib qo'ydi. Videoga olmang, erkak bo'ling. Nima videoga olyapsiz? Oling, chiqaramiz. Internetga men chiqarib yuboraman. Internetga emas, o'g'liga ketadi u prям. 2000 telefon berdingmi? Mana shuda. Nechi bo'lgan kayf 1000 so'm, hammasini ichib oldim. Yo'q. Nechi pulni ichding? Mana o'zi aytsin, ana o'zi tanab o'tiribdi hozir. Nechi pulni ichding? 15 kun, 10 kunda bir marta bitta vino ichaman. Agar qo'shni qo'shilib qolsa ikkita ichaman. O'sha kuni ikkita ichdik. Bo'ldi, boshqa hech qanaqa ish yo'q. 11 ming oylik olib 2 ming oldim, to'g'rimi? Qolgan puling qayerga ketgan bo'lsa? Mana shunda hammasi shunda. Расход qilib keldik. Qanaqa ro'zg'orga? Men ko'rdim qilgan ro'zg'oringni. Sen ro'zg'orda nima deding? Menga qara, мусор dan olib kelib yediryapti menga deding-ku. Pulga olinmaganmi? Qilib ham yerdik. Мусор dan olib kelib yediryapti deding. Senlar мусор dan olishgansan. O 700 so'm, 700 so'm. Men qara. Bu yoq hamma yoq. Men senga odam mashina kelyapman. Bu yo'lkina qil ishga borib kelib turasan, tushundingmi? Tushundingmi? O videoga olgan.